prezidentim ham eshitdi meni. Ayollarim himoyalik qiladi. İnsan kadri dedi, ben adı ayol bulsam hem bastı bastı kıvargen. Onu küçük, pulu köp, yenge yenge salafan maşinalarda var. Hemen cahide edin. Özbekistan'da hem ayollarda maya kılış ona. Kani insan kadri kakak etti. Ben düşünmeyim bu içki işler prokuratoriye iş açım komadı. Onlar birbirinin işini hiç kaçan açmıyordukken. Ben talep kılamam. Bu içki işler, orginede işlegeller yaxşı işi abarma yaptı. Yine sizlerden sorayım ben. Bunlar da cina işti, yapış ki hakkı yok. Sizlerge, namillerge daha çürüş tağlamayım ben. Lekin bu içki işler, prokuratura işçi, kadınlar düştü de kim türüp de formanı ki bunlar ne iş kıl yaptı. Ayollar da maya kılış yok mu? Cala kıldık andıca bu hayatları da. Kim hakkı verip de bunlar her kıl kendisi nerede yakıp yazın kışın bana kalatları köçe mi köçe ayollar yığlar yürüşken kim hukuk verdi bunlar ki ona donuge ap akama ona donuge ap girip muşlap vurdu diyeyiz kattı vurdu vahşiler ki vurdu dedi İsmail'e. Assalomu alaykum hurmatli O'zbekiston bosh prokuraturasi prokurori. Men Andijon viloyati Jalaquduq tumanida yashayman, oilaliman. Normal oiladanman. Faol ayollardan, oilam namunalik oila, farzandlarim bor. Shu Jalaquduq tumanida yashaydigan Abdulqosimov Doniyor 2018da tan jarohatini yetkizdi. U odam ichki ishlar prokuratura nimada ishlagan, tamojnida ishlab, meni xonadoniga ap akamni xonadoniga ap kirib, mushlab urib boshimga tan jarohatini yetkizgan. Shundan beri meni yozmagan joyim, bormagan joyim qolmadi. Bu yerda prokuratura raim qo'lib, ichki ishlarda ishlagan Murodjon Hamidxo'jayev, To'ychiyev, Rahmatullolar hammasi yozgan arizalarimni, murojaatlarimni yirtib, bosti-bosti qildi. Men tan jarohatini olib, yuzni alamishiq banisasida ko'p yotdim, 3-4 kun yotdim, boshimdagi og'riqqa chidolmasdan o'z hisobimdan davolandim. Shundan beri boshim yaxshi emas. Butun O'zbekiston xalqiga gapiraman. Ichki ishlar prokuraturasi yuqori lavozimda ishlaganlardan uzr so'rayman. Sizlarga, nominglarga dog' tushirishni xohlamayman, lekin bu ichki ishlar prokuratura ishchi xodimlar ustida kim turibdi? Formani kiyib bular nima ish qilyapti? Ayollarni himoya qilish yo'qmi Jalaquduq Andijon viloyatlarida? Kim haqqi beribdi bular? Har xil konditsionerni yoqib yozin qishin anaqa holatlarda ko'cha-ko'cha ayollar yig'lab yurishga. Kim huquq berdi bularga? Butun murojaat attım Özbekistan boyunca ayollar JSTV etti bilsin bulardı. Bilsin. Bizdaki ayollar ge yordam berişti onunla. Her kıl malamat falan tuhmat taşlarını yazdı. Bastı bastı kılım yeni tancara attın. O gelme. Başımda suyuklik köp. Başım tamır tamırı da ezilip kitirip gitken. Yaşasta hala vattım yok. Men qayerga boray, prezidentim ham ko'rsin buni. Andijon viloyatini hokimiga xatlar yozdim, hatto murojaatimda. Hech kim quloq solmaydi prokuratura. O'tgan yilgi Fozilov, bu safar Sirojiddin. Mana viloyat sudining oldida turibman. Viloyat sudining Latifjon ham mana shu bosh sudya ham bir anaqa qilmaydi. Bular bir-birini ishini hech qachon ochmaydi ekan. Men talab qilaman bu ichki ishlar organida ishlaganlar yaxshi ish olib bormayapti. Yana sizlardan so'rayman, bularni jino ishni yopishga haqqi yo'q. Men uyda o'tirsam ham onaman. Haqqimni talab qilyapman. Hech kim meni xo'rlashga, yugurtirishga haqqi yo'q. Shu vaqtgacha bolalarim, farzandlarim davolab kelyapti, lekin boshimdagi og'riq hali beri yaxshi bo'lgan yo'q. Men talab qiladigan joyim meni kim ekspertiza qildi, kim sud qildi? Qo'qonlik Abdunazar Begzod sud qildi. Meni dardim eshitgan qanoatlanmasdan davo arizalarimga qo'l qo'yib yubordi. Shikoyat qilasizmi, jarima solasizmi dedim. Men advokat olmadim. Shu bahonada hammasini bosti-bosti qilib, menga hech kim ichki ishlar prokuratura yordam bermadi. Endi men iltimos qilaman viloyat qabul viloyat Suratbek Abdurahmonovni oldiga kirishga murojaat qilib
Mana 3 oydan beri yuribman. 3 oy davomida ichki ishlarda, ichki uvidada ishlagan Nizomiddin degan bola opa ekspertiza qilaman dedi. Nima? Viloyat bosh ekspertiza Ahmadullaga ham yordam qilmayapti. Meni o'zlaricha ekspertiza xulosasini qilib yana yengil deyapti. Men bu ekspertiza xulosasidan noroziman. Keyin tuman xotin-qizlari, hokimlari meni gapim quloq solmaydi. Shuhrat Abdurahmonov oldiga 3 marta murojaat qilib, 1 kun oldin kelaman. Kelaman, kirgizishga yo'l qo'ymaydi bular. Opa pensiyaga chiqib olay deb Dilnoza Mo'minova degan ayol ichki ishlar prokuraturasi ichki uvidida ishlagan. Pensiyaga chiqishi bilan meni nima taalluqli ishim bor? Menga unaqa jensovet kerak emas. Ishni bo'shatib qo'ysin Dilnoza Mo'minova 3 marta qaytardi. Shuhratbek Abdurahmonov meni huzuringizga chaqiring. Bularni ishini ochib nima chora ko'rsa ko'ring. Ishidan butunlay bo'shatib bering. Men mana shu yergacha yugurtirib meni majbur qildi xalqqa tanitishga bular. Men qarshiman. Bu tozalash kerak. Bu ichki ishlar prokuratura haqiqat yo'q. Men endi kimga murojaat qilishim kerak endi bularni? O'zbekistonda ham ayollarni himoya qilish ona qani inson qadri qayerga ketdi? Men tushunmayman bu ichki ishlar prokuraturaga ishonchim qolmadi. Qayerga borishimni bilmay qoldim. Sog'lig'im yaxshi emas. Siz aytyapsiz, meni uyimga akam uyiga olib kirib urdi deyapsiz, qattiq urdi, vahshiylarcha urdi dedingiz menga. Shu nima sababdan bekordan bekor odam urmasa kerak? Nima sababdan urdi sizni? Men akukalar tilini birla qilib, o'zicha meni ukildi, buqildi deb to'y boshlagan fermer. To'y boshlagan, to'yda o'tkazib olman, pulini bermaydi. Men pulimni olishim kerak degan maqsadda bordim. U yer beraman deganda u fermer. Endi u fermer yer beraman deb 6 oy kutdim. Pulim yo'q, joyim yo'q. Pulimni ber, uyimda usta bor desa, meni tan jarohatini yetkizdi qilib, bosdi qilib yuborgan. Uni puli ko'p. Yangi salafa mashinalari bor. Hamma joyda egallab olgan u fermer. Nima sababdan sizga yer berish kerak? Nimani evaziga yer berish kerak edi sizga? Ashi foydalaning, makka qolasiz deganda yer berish majburmi odam sizga? 2018 bahorida olgan puldi. U bahana qildi, bu bahana qildi. Yer bahonasida ash fermer menga tan jarohatini yetkizib, hozir nogiron qilib qo'ydi-da. Ayol kishini boshi og'riydigan bo'lsa, boshqa qissa qanday oilani bajaradi? Qanday yashash faoliyati yaxshi bo'ladi? Men to'y eshton qilayotgan ekan, pulimni ber, zarar uyimda ustalar bor desam, u dedi, bu dedi, u men haqorat qildi-da, bu tur yo'qol. Ko'zimga ko'rinma deb. Bo'pti deb men akamga kirsam, orqamdan kirib mushlab urib, akam ajratgani ham kirmadi-da. Mushlab urdi, taks qilib chaqirdim. Bu ichki ishlar prokuratura nima bo'ldi, nima qo'ydi, tergovam bo'lmadi-da buni orasida. Tergov, ish ham ochgan yo'q. Ukas qamalib ketadi dedi. Bo'pti, qamalmasin, meni boshim yaxshi bo'lsin desam, ular endi yengil deb 52 modda bilan chiqarib yubordi. Abdunazarov kasasdan shikoyatiga ariza yozing dedi. Bo'pti deb aslida sud jalaquduqda sud yaqin edi uyimga. Chaqirib ham qo'ygan yo'q. Ular faqat muhlatni o'tkazdi xolos. Bilan og'ridim. Og'riganimda uyda davolanib yaxshi bo'lib ketdim. Allohim, yana ham men umrim bor ekan yuribman-da. Men haqiqat istayapman-da. Bu ichki ishlar prokuraturadagilarni u qilgan ishi noqonuniy-da. Bular hali u dunyoda javob beradi hali. Onasi bordir, ota-onasi bordir, shu familiyasi chiqqanlar shu eshitsin. Prezidentim ham eshitsin meni. Ayollarim himoyalik qiladi. Inson qadri deydi. Men oddiy ayol bo'lsam ham qonun-qoidani bilib, mana shu vaqtgacha boshimda og'riq bilan yuribman, o'rganyapman. Televizorlarda ko'raman men.